yerde mi değil? Ha, mana toy ham o'tdi. Mehmonlar ham tarqagandir. Mashhurlikka intilib, reyting ortadan quvib nimaga erishdim? Bugun bizni hamma taniydi. Lekin men yolg'izman. Komil, menimcha tanaffus qilish vaqti keldi. Manda bir fikir bor. Yur. Tayyorgarlik yaxshi ketyaptimi? Zo'r. Konsertga mos qoldi, ha? Faqat ikkita muammo bor aka. Nima muammo? Prodyuserimiz guruhimiz tark etdi. Xo'sh. Komil akam esa birorta ham repetitsiyaga qatnashmadilar. Balki konsert qoldirarmiz? Konsert bo'ladi. Benom guruhi prodyusersiz ham bor edi. Bundan keyin ham albatta bo'ladi. Komilga kelsak bo'ldi. U eplaydi. Tushunarli. Men hozir uni topaman. Kayfiyatingni tushirma. Davom ettiramiz. U, chitor. Menga kelishdi. Hozir. O'rtoq, qayerlarga yuribsan? Atigi bir hafta qoldi-yu konsertimiz. Yaxshimisan? Bu nima qilganing? Ketdik tezroq. Ko'rdingmi? Ko'rdim, lekin ketishimiz kerak. Konsertdan keyin uchrashamiz. Men hozir xayrlashib olaman. Mashinada bo'laman. Yoningizda hokim kelyapti-yu. Lekin men qaytishim kerak. Konsertda albatta kutaman. Kelasiz.